zayd ibn hola juhaniy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kim ro'zadorni iftor qildirsa unga uning ajri kabi ajr bo'lur shu bilan birga ro'zadorning ajridan hech bir narsa kam bo'lmas dedilar termiziy va ahmad rivoyat qilganlar bu hadis sharifda ro'zador kishilarga iftorlik qilib berishlikning fazli haqida so'z ketyapti hadis sharifda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam iftorlik qilib berishning savobi qanchalik ulug'ligiga ishora qilyaptilar bir kishi ro'zador odamga iftorlik qilib beradigan bo'lsa ro'zador odamga qancha savob berilsa unga ham shuncha savob berilishi aytilyapti bu degani iftorlik qilib bergan odamga ro'za tutgan odamning savobidan olib beriladi degani emas balki iftorlik qilib bergan odamga alohida ajri savob beriladi buning asosi ham oldingi o'rgangan hadislarimizda kelgani kabi ramazon oyining avvalo barakot ekanligi oldingi hadislarda osmonlarning eshiklari ochilishi haqida xabar keldi shu bilan birgalikda u eshiklardan rahmat va barakot nozil bo'lishligi ham aytib o'tildi bandalarni qilgan ibodatlari va tutgan ro'zalari uchun savoblari chandon chandon ko'paytirilib ana shu eshiklardan osmonga ko'tarilishi ham aytilgan edi shu bilan birgalikda Ta alloh taolo bandaning ibodatlari hammasi u uchun ekanligini ro'za esa alloh uchun ekanligi va uning ajrini allohning o'zi berishligini aytilgan edi alloh taolo bu oyda rahmat va fazli ila bandalarini siylashligi ham bor shunday ekan alloh taolo bandalarini ichida faqat rahm qiladiganlarnigina rahm qiladi bu yerdagi iftor qilib berishdan murod kishi o'zining zimmasidagi farz bo'lgan ro'zani tutib shu bilan birgalikda boshqalarga iftor qilib berishligidir bu oyda taom berish iftorlik qilib berish to'g'risida ulug'larimizdan ham ko'p rivoyatlar kelgan salaf solihlarimizdan shunday deyilganligi aytiladi salafi solihlarimizdan birlari o'zimga yaqin bo'lgan kishilardan o'n kishini chorlab ko'yni tusagan narsani taomlantirishim ismoilning farzandlaridan o'ntasini ozod qilishdan ko'ra menga mahbubroq deganlari rivoyat qilingan shuningdek boshqalarga iftorlik qilib berish borasida salaf solihlarimizdan ulug' sahobiy abdulloh ibn umar roziyallohu anhu mazhabboshilarimizdan ahmad ibn hambal rahmatullohi alayh iftorlik paytlarida boshqa odamlarni ham chorlab birgalikda iftor qilganliklari rivoyat qilingan bu borada imom shofiiy rahmatullohi alayh ham ramazonda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iqtido qilib bandaning saxovati ziyoda bo'lishi menga mahbubdir zero kishilar namoz va ro'za bilan band bo'lib kasb qilishdan mashg'ul bo'lib qoladilar ana o'sha saxovatning foydasi ularga tegadi degan ekanlar ushbu o'rganayotgan hadisimizga muvofiq alloh taolo hammamizga farz qilgan ro'zalarni tutishda o'zi yordamchi bo'lsin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iqtido qilaroq ramazonda saxovatlarimizni ziyoda bo'lishligini alloh muvaffaq qilsin ro'zadorlarga iftorlik qilib berib ularga beriladigan ajr misolida bizlarga ham ajr bo'lishligini alloh o'zi muyassar qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh